Hormayapsiz, aka? Charchamayapsizmi? Buni ustini pardoz qilyapsiz, ichini ham pardoz qilasizmi buni? Ichini ham pardoz qilamiz. Santexniklar doim o'yib, buzib, yamamay ketadiyu. Shu foydasi deydigan joyi ham borki santexniklarni. Mana shunaqa obyektlardan tashlab ketsa, mana shu holatda ichlarini ham pardoz qilamiz. Gap yo'q ekan. Pardozdan keyin juda chiroyli chiqadi. Pardozlab qilingan holati ham bor. Bitta video olib qo'ysangiz. Aka, bu najdak qilingan holatimi? Najdak qilingan holati. Najdakdan keyin o'zini gullari alohida alohida ko'rinib chiqadigan holatda bo'lib chiqadi. Qirlariga bitta ahamiyat berib qo'yasiz. Qo'lda najdaklanadi bular. Qo'l mehnati hammasi. Ustini taglari yo'q. Полный bitgandan keyin bitta lakini berib qo'yamiz. Juda chiroyli. Reklama bo'ladigan. Kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz. Aloqaga chiqaverasizlar, ustalar. Santexniklar, like, komment ayamaysizlar. Kimda qanaqa fikrlar bo'lsa, kommentga yozib qoldirasizlar.